99% Telegram foydalanuvchilari bilmaydigan 3 ta fishkani sizga o'rgatib qo'yaman. Buning uchun videoni oxirigacha diqqat bilan ko'ring va bizga podpisatsiya bo'lishni ham unutmang. Chunki bundan ham zo'r fishkalarni, ma'lumotlarni sizga berib boraman. Endi quloq soling. Birinchi fishka. Buning uchun Telegramga kiramiz. Va izobrajeniyada kuchukcha pik so'zidan so'ng olma deb yozadigan bo'lsak, mana turli xil bizga ko'rsatib beradi. Bu birinchi fishkamiz edi. Ikkinchi fishka kuchukcha belgisidan so'ng vid so'zini yozib, unga agarda birorta videoning nomini yozadigan bo'lsak, xuddi shunaqa videolarni bizga chiqarib beradi. Va undan so'ng kuchukcha belgisidan so'ng gif so'zini yozadigan bo'lsak, turli xil giflarni ko'rsatadi, lekin uni yoniga xohlagan bir so'zimizni yozadigan bo'lsak, shunga mos giflarni ko'rsatadi bizga. Ko'rdingizlarmi? Mana xohlagan bitta gifimizni tanlab olishimiz mumkin.